Voy, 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 o'lmasa. Bu nima qilganlaring bu? Buni chiqibdimi? Ha, bu to'yga kiyadigan ko'ynagimi bu mani? A, sizga dazmol qilib ilib qo'ying dedimi? Dazmol qildi, keyin ilib qo'ydik-da. Вешалка ga dedim umi? Kiyadigan ko'ylagingizmi? Ha? Yech. Yech. Mana zo'r chiqibdi lekin. To'yga ketyapman, yangi ko'ylagim yarashibdimi? Ilishda oymasin to'yda oyi. Yo'q, o'rtog'im yerga tegyatuvdi, свидетель bo'laman. Boshqa kiyim kiying, yarashmagan oyi sizga bu. Nechta kiyimingiz bor u? Kelin, o'zim tanlab-tanlab olgan ko'ylagim yarashibdimi? Xuddi sizga o'xshab tanlab olganman. Mani qandoq tanlagan bo'lsangiz, ko'ynakni ham zo'rini tanlab qo'yibsiz, oyijon. Zo'r turibdi. Paxta qo'ymasdan to'g'risini ayting, kelin. Rostdan, oyijon, xuddi sizga Bizdan so'rang. Oyi bo'lmagan, to'g'risi to'g'rimi? Yeching, boshqa kiyim kiyib oling. To'yga ham shunaqa boradimi? Hamma kuladi ustingizdan. Mana bu sumkangizni o'rniga bitta aygan salafan ushlab olsangiz, ko'chada ko'rgan odamni pul tashlab o'tib ketadi. Shunaqa kiyim olgansiz. Yo'q. Kelinim aytdi, yarashdi deb. Xotinimga ishonishingiz uchun nima qilishim kerak edi? Agarda oyim aytgan qizga uylanganingizda, Ishonardim. aydoda.